Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oynisa opani telefon raqamlariga to'g'ri tushdikmi? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz Oynisa opa? Yaxshi, rahmat. Yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Oynisa opa, meni ismim Go'zal Begim. Qalb satrlari loyihasidan sizga qo'ng'iroq qilyapman. Bugun sizni xonadoningizda bayram ekan. Tavallud ayyomingiz munosabati bilan chin qalbimizdan qutlab, tabriknomalar bor. Shularni yetkazish uchun sizga murojaat qilyapmiz. Rahmat. Xursand bo'ldim. Sizga tabrik yo'llaganlar hozir yoningizda emas u inson, balkim uzoqroqda, lekin dilingizga yaqin bir insoningiz bor ekan. Kim deb o'ylaysiz o'zi, Oynisa opa? Shunda o'ylayman, endi bilmadim. Yaqin insonlarim juda ham ko'p. Aynan qaysi biri ko'proq mana shunaqa sizga surprizlar qilib tabriklashga qiziqishlari bor? Akamlar bo'lishi mumkin, aka-ukalarim. Opachalarim bo'lishi mumkin. Bilmadim. Oynisa opa, sizni yaqinlashtiraman. Ilgari siz bilan bir devor qo'shni bo'lgan ekan ular. Bir devor narida bo'lgan singlim deb aytdilar. Shahlo opacham. Shahlo opachangiz? Xo'p. Oynisa opa, bu tabrikni sizga Munira degan opajoningiz yo'lladilar. Sizga o'zlarini tabriknomalarini ham yozganlar. Voy, kutmagandim lekin. Rahmat. Keling, endi ularning dilnomalarini ham sizga o'qib beray, siz uchun maxsus yozilgan. Xo'p. Assalomu alaykum, mening jondan aziz qadrdon singlim Oynisa. Mana bugun sening tug'ilgan kuningni eshitib, eski qadrdonlik, qo'shnichilik paytlarimiz yodimga tushdi. Insonning uyi o'zgarsa ham qalbidagi yaqinlari o'zgarmas ekan. Sen men uchun shunchaki qo'shni emas, jondan aziz singlimdek bo'lib qolgansan. Sening kulgularingni, samimiyligingni sog'indim. Bugun yoningda bo'lib, o'zim tabriklay olmasamda, qalb satrlari orqali senga bor mehrimni yo'llayapman. Ilohim, ismingdek oydek go'zal, hayoting esa nurli bo'lsin. Farzandlaringning rohatini ko'r. Uyingda baraka, yuzingdan tabassum hech qachon arimasin. Biz uzoqda bo'lsak ham duolarimizda doim birgamiz. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, singlim, deya dil izhorlariga yakun yasabdilar. Rahmat, juda ham xursand bo'ldim. Kutmagandim to'g'risi, lekin juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Siz ham sog'inchli salomlaringizni yo'llashingiz mumkin. Ularga ham yetkazib qo'yamiz. Albatta. Rahmat sizga. Avvalambor sizlarga ijodlaringizga rahmat. Omad tilayman. Menga tabrik yo'llagan o'sha Munira opamga ham rahmat aytaman. Juda ham xursand bo'ldim. Ishlariga omad tilayman. Farzandlarni kamolini ko'rsin. Bular o'tamiz mehr oqibat arimasin. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat sizga ham. Oynisa opa, yana bir bor bayramingiz, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, aytganingiz kelsin. Sizlarga ham omad tilayman. Ishlaringizga omad. Rahmat kattakon, bizga vaqt ajratganligingiz uchun. Bugungi ayyomlarni chiroyli o'tkazib olinglar. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Yanog'ida binafshalar ochiladi. Iforidan rayhon hidi sochiladi. Esga olib ko'zimda yosh tomchiladi. Singillarning eng sarasi mening singlim. Yaratganim omon saqla sirdoshimni. Mayli, unga olib bergin bardoshimni. Iltimosim, oqqizmagin ko'z yoshini. Singillarning eng sarasi mening singlim. U jilmaysa, yashnaydi bu yarim ko'nglim. Singillarning eng sarasi.
tug'ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmaysizlar, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy